Shunday bir duoni o'rgataymi? Shu duoni o'qisangiz, g'am ham ketadi. Har qancha katta bo'lmasin, Alloh taolo uchun hech narsa emas sizning g'amingiz. Va qarzingiz har qancha katta bo'lmasin, Alloh uchun hech narsa emas. Faqat ixlos bilan ijobat bo'lishiga ishonib turib ochishni kerak bu duoni. Har rostni o'rgating. Payg'ambarimiz nimani o'rgatyapti? Agar shuni aytsangiz, Alloh hamma yo'g'ingizni hal qilib beradi. Allohning rahmati bo'lsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Uzoq sollallohu alayhi vasallam aytdilar, tong ottirsangiz yoki kech kirgizsiz, ya'ni ikki mahal, ertalab va kechki payt. Faqat iymon bilan, e'tiqod bilan ijobat bo'lishiga ishonib turib, Parvardigori, men sendan g'am va qayg'udan panoh tilayman. Ojizlik va yalqovlikdan panoh tilayman. Qo'rqoqlik va baxillikdan panoh tilayman. Qarzlarga yengilib qolishlikdan va kishilarning qahriga qolishlikdan panoh tilayman. 8 ta narsa. Abu Umoma aytadi, Allohga qasam, shu duoni davomiy aytdim, Alloh g'amlarimni ham ketkizdi, qarzlarimni ham uzdi. Shunday bir duoni o'rgataymi?